Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men ihtedâ bi hadihi ile yevmiddin. Ve sellimillahümme teslimen kethira. Amma ba'd, Allah subhanahu ve teala'dan medet söyleyip akidet tahaviyye dersimiz devam ettiremiz. Hop, biz utken dersimizde malaikelerge iman keltiriş, ahiret günüge ve kaza kadarge iman keltiriş hakkıdaki Abu Ca'far tahaviyyini metindeki geplerini okup şunu şerhlerden Allohga iymon keltirish haqida falsafachilarning iymonini aytdik. Allohga iymoni shu, ularning oxiratga bo'lgan iymoni mana bunaqa, malaikalarga bo'lgan iymoni shu, ular malaikalarni bir vahmiy xayol deb biladi. Oxirat kunini vahmiy bir xayol deb biladi ular. Alloh taoloni bo'lsa bir zihniy bir narsa deb biladi. Ularda nimasida na Alloh bor, na malaikalar bor, na oxirat kuni bor, hech narsa yo'q. Ularda bitta vujudul alam hammasi bitta narsa, bir butun, o'sha vahdatul vujudda aqidasi. Bu falsafachilarda nimasini aytdik. Keyin shundan keyin mu'tazilalarga o'tdik. Bugungi kunda mu'tazilalarda 5 ta asli bor, o'sha 5 ta aslini hozir aytadilar. Waqad abdalat hal mu'tazilatu bi usulihimul khamsa allati hadamu biha katiran min ad-din. Bularni mu'tazililar o'zlarini 5 ta usuliga almashtirgan. Bu falsafachilarda usullari bor-ku. Uni mu'tazililar boshqacha aytgan 5 ta usuli bilanki, bu bilan dinni ko'p narsasini ular buzib tashlagan. O'zlaricha asl, masalan, tavhid deganda Alloh taoloni tavhid qilish kerak degan asl bilan Allohni yo'qqa chiqargan ular. Na Allohning sifatlari bor, na Allohning zoti bor, hech nima yo'q, hamma narsani yo'qqa chiqargan. O'shani otini tavhid deyshgan. Bu bitta birinchi asli. Fa innahum banu ala asli dinihim ala al-jismi wal arad. Ular o'zlarini dinlarini aslisini o'zlarini dinini aslisini nimaga qurgan? Jism va arazga qurgan. Ya'ni bu Alloh subhanahu va taoloni jismmi, arazmi degan narsada bitta narsani avval tasavvur qilganki, jism va araz degan narsa allazi huval mawsufu va sifa. Bu jism va araz degan narsa shuki mawsuf va sifa. Ya'ni araz agar sifat bo'lsa jism mavsuf bo'ladi indahum vahtajju bis sifati allati hiya al a'roz ular a'roz bo'lgan sifatlarni masalan sifatlar a'roz masalan odamdagi sifatlar oqlik, qoralik sifati, semizlik, oriqlik sifati masalan yoshlik sifati bor, qarilik sifati bor odamda, chiroyli xunuklik sifati bor mana bu sifatlarni a'rozlarni ala hudusil mavsuf mavsufni hudusiga ular hujjat keltirishgan ya'ni bu deganiki qachonki mavsufda sifatlar paydo bo'lyaptimi, bu degani mavsuf nimadan iborat bo'lib qoladi? Hudus bo'lib qoladi, hodis bo'lgan bo'lib qoladi. Demak, mavsufda sifat bo'lishi mumkin emas deydi. Mavsufda, ya'ni Alloh taoloni aytayotgan bo'lsa deydi, Allohni agar sifatlasak nima bo'lib qoladi? Hudus bo'lib qoladi. Sifat keldi degani, demak o'zgardi degani. Sifat keldi degani o'zgardi degan, bu hodis bo'ldi degani. Mavsuf demak oldin bo'lmagan narsani keyin kasb qildi degani. Mana bu narsa mumkin emas deydi. Allazi huval jism. Bu jism bo'lgan mavsuf hudusligiga dalolat qiladi degan va takallamu fit tauhidi ala hadal asl. Tauhidda mana shu aslga ko'ra gapirgan. Ular tauhid degan asllarda, demak yozib qo'yishlaringiz mumkin. Mu'tazililarning birinchi fosit nimasi nima asli qoidasi? Birinchi fosit tauhid. Bu tauhidni tagida nimaga ular bolta urgan? Tauhidga bolta urgan. Allohni yo'qqa chiqargan. Shu asosga ko'raki, ular jism va araz degan ikkita narsani qo'yib olgan. Jism va araz, mavsuf va sifat degan narsa, ya'ni qachonki biz agar sifatni isbotlasak, mavsufda mavsufda hodisligi paydo bo'ladi. Demak, Alloh taolo mavsuf ekan, mavsuf unda sifatlar bo'lishi mumkin emas deydi. Alloh sifatlangan bo'lishi umuman hech qaysi sifat bilan sifatlanmaydi Alloh deydi. Shuning uchun tamomila Alloh taoloning sifatlarini inkor qilgan. Ammo ismlarini isbotlagan. Ammo jahmiylar bo'lsa-chi, Allohning ismlarini ham inkor qilgan ular. Shuning uchun ham jahmiylarni oldida mu'tazililar javob qila olmaydi deymiz-ku. Demak, birinchi asl nima ekan? Tauhid. Ulardagi birinchi. Buni nimasida ular shuncha katta bir jinoyatlarga nima qo'l urishgan? Fanafu anillahi kulla sifa. Ular Alloh taolodan hamma sifatlarni nafi qilishgan. Bu mu'tazililarning asli. Mana shu mu'tazililar asliga o'xshab ketadi kullobiylar asli. Ya'ni kullobiylar bular ash'ariylarning aslisi o'zi. Aslida Abul Hasan al-Ash'ari o'z aqidasini Ibn Kullobdan olgan. Bu kullobiylarning nimasi? U ham xuddi shunday mantiq bilan kelib chiqqan narsa.
buni muddaosi alloh taoloni sifatlarini inkor qilish, lekin hamma sifatini emas. Ular aytadiki, allohni aqliy sifatlari bor, fe'li sifat, xabariy sifatlari bor. Aqliy sifatlariki aql uni isbotlaydi, bor deydi, buni isbotlaydi ular. Ammo xabariy sifatlari bo'layotgan bo'lsa, buni aqlga to'g'ri kelmaydimi, uni inkor qilamiz deydi. Nima uchun desa, undan tashbih chiqadi deydi. Allohni fe'li sifatlarini hammasi shunday. Fe'li xabariy sifatlari nuzul deysizmi, rozi bo'lish deysizmi, bularni hammasini ular inkor qiladi. Nimaga deganda, bu nimaga dalolat qiladi? Hudusga dalolat qiladi deydi. Alloh qadim zot, qadim zotga hech qachon hodis bo'lishi mumkin emas degan. Ana shu mu'tazililarni asli bilan bularniki bir xil o'zi, bunday qarasangiz. Aslida borib bir joyda birlashadi. Tashbih ham bi sifatil mavjudati fil mawsufat allati hiya al ajsam. Ular Alloh taolodan mana shu sifatlarni nafi qilishgan, mavsuflarda bor bo'lgan sifatlarga o'xshatib. Allati hiya al ajsam, ya'ni u jismlar bo'lgan mavsuflarda bor bo'lgan jismlar bo'lgan mavsuflar, biz masalan, biz jismimiz, masalan, ko'zimizga ko'rinib turgan hamma narsa jism. Ko'zimizga ko'rinayotgan hamma narsa jism. Mana shu jismlarda bor bo'lgan jismlar mavsuf bo'lsa, ularda bor bo'lgan sifatlar bor-u, arazlar. Araz degani kelib ketayotgan narsa. O'sha sifatlar keldimi, demak, bu narsalar hammasi hudusga dalolat qiladi, deb Allohning sifatlarini inkor qilgan. Bu ularni birinchi nimasi, asli. Summa takallamu ba'da zalika fi af'alihi allati hiya al-qadar. Keyin Alloh taoloni ishlari bo'lgan qadar haqida gapirgan. Va sammau zalikal adl, bu ikkinchi asl, ikkinchi asllarni adl deb ismlagan. Demak, birinchisi tavhid bo'ldi, ikkinchisi nima bo'ldi? Adl. Buni ortada qarang. Alloh taologa adl qoidasini qo'yib, Alloh adolatli zotmi? Alloh hakim zotmi? Hakim bo'lgan adolatli zot hech qachon kofirni kufrini yaratib berib o'zi azoblamaydi. Bandani yomon fe'lini o'zi yaratib o'zi azoblamaydi. Mana bu bilan ular qadardan inkor qilgan, bandalar fe'llarini o'zlari yaratadi, Alloh yaratmaydi degan gapni aytgan. Buni ancha adil degan qoidadan keltirib chiqarib aytgan. Summa takallamu fi nubuwwati va shara'i'i, ular nubuwwat, shara'i'lar haqida, amr va nahiy haqida, va'd va va'id haqida gapirgan. Bu vahiya masailul asma'i val ahkam, ism va nimalarni, ahkomlarni masalalari. Allati hiya al-manzila baynal manzilatayn. Bu manzila baynal manzilatayn degan nima? Bu nechinchi asl bo'ldi? 3-chi asl bo'ldi. Birinchi tavhid, keyin adl, keyin manzila baynal manzilatayn. Bu va'd va va'iddan chiqqan. Va'd va va'iddan chiqqan. Va mas'alatu infazil va'id, va'idni bajarish nimasi? Summa takallamu fi ilzamil ghayri bizalik. Keyin unga mana shu narsani bo'yniga qo'yish, allati huwa al-amru bil ma'ruf va nahyi anil munkar. Amr ma'ruf nahi munkar degan narsani nima qilgan? Bu qoida, bu yana bitta qoida bu. Amr ma'ruf nahi munkar. Buni orqasida hokimlarga qarshi chiqishni halol sanagan ular. Hokimlar masalan fosiq hokim bo'layotgan bo'lsa, uni kuch bilan chiqib og'dartib tashlash kerak degan gapni aytgan. Kuch bilan chiqib. Bunga ahli sunna ulamolari bunga teskari chiqishga, yo amr ma'ruf nahi munkarni zavobitlari bor. Bir narsani qilishda qosh qo'yaman deb ko'z chiqarish bo'lmaydi desa, ular deydi, o'sha narsa vojib xuruj qilsa bo'ladi degan gapni aytgan. Va dommanuhu jawazal xuruji alal a'immati bil qital, unga o'sha a'immalarga qital bilan chiqishlikni nima degan joiz deyishgan. Va nechta bo'ldi? Tavhid, adl, keyin va'd va va'id, keyin al manzila baynal manzilatayn, amru ma'ruf va nahiy munkar. Amru ma'ruf nahi munkar. Buni orqasida qarang, va'd va va'idda nimani aytgan bular? Va'd va va'idda musulmon odamni, musulmon odamni haqida kelgan masalan va'id nimalari borku, xabarlari. Va'id xabar, kimki masalan mana shu ishni qilsa uni amali habata bo'libdi degan nimalar bor masalan. Shu bilan amali habata bo'ldi, bu odam mu'minlikdan chiqadi deydi. Mu'minlikdan chiqadi deydi, lekin kofirlikka kirmaydi deydi. Bu dunyoda manzila baynal manzilatayn deb o'shandan chiqargan. O'sha va'd va va'id nususlarini bir-biriga qo'shmaslikdan keltirib chiqargan. Mutlaqo olaverganda. O'sha va'dni olgan, aslida o'zi va'idni olgan odam va'dni ham olish kerak-ku. Masalan, va'da xabarlari nima? Masalan, kimki la ilaha illalloh desa jannatga kiradi. Va in zana va in saroq. Va in zana va in saroq. Mana bu va'd bu. Va'da bu. Va'id nima? Kim mana u amalni qilsa kuyib ketadi uniki. Yoki do'zaxga kiradi. Kim namoz o'qimasa falon yil do'zaxda kuyadi. Degan narsalar, yoki odam o'ldirgan odam, va man yaqtul mu'mina mutaammidan fajazauhu jahannam xolidan fiha. Va g'adiballohu alayhi va la'anahu
mana shu shuncha vaidlar keldi. Demak, odam o'ldirgan odam, bu odam oxiratda kuyib ketadi. Ular aytishganki, shu dunyoda manzila baynal manzilatayn, oxiratda bo'lsa ma'al kuffar degan. Fir'avnlar bilan homonlar bilan bir xil. Do'zaxdan chiqmaydi ular degan. Mana bu ularni o'sha va'd va va'iddan chiqargan nimasi, aqidasi manzila baynal manzilatayn bu dunyoda va'd va va'idki u oxiratda kofirlar qatorida bo'ladi mu'min odam degan. Shu dunyoda aytsa mu'min deymizmi, mu'min demaymizmi? Yo'q, mu'min ham demaymiz, kofir ham demaymiz. Manzila baynal manzilatayn. Toki u tavba qilsa mu'min bo'ladi, tavba qilmay o'lsa kofir bo'lib ketadi. Oxiratga bo'lgan kofirlar bilan bir xil bo'ladi deydi. Mana bu ularni aqidasi shu. Ya'ni vadi usuluhumul khamsa allati wada'uha bi izay usuliddin al-khamsa allati bu'itha biha ar-rasul. Rasul u bilan yuborilgan 5 ta usuliddinni qarshisiga qo'ygan 5 ta qoidasi bularni. Ya'ni iymon billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi va yawmil akhir va al-qadar baru. Mana shularni nimasiga qo'ygan nimalari bular, qarshisiga qo'ygan qoidalari. Rofiziylar, mutaaxir rofiziylar usulni 4 ta qilgan. Tavhid, adil, nubuvat va imomat degan. Imomat. Xo'p, ahli sunnani usullari rasul keltirgan narsaga ergashadi degan mavzu. Usul ahli sunna tabi'atun lima ja'a bihi rasul. Ahli sunnani usullari rasul keltirgan narsaga ergashadi, tabi. Dinni aslisi rasul keltirgan narsaga iymon keltirish. Xuddi buni bayoni oldin o'tgani kabi. Shuning uchun ham Baqara surasini oxiridan 2 oyat mana shu aslni o'z ichiga olgani uchun, ya'ni bu nimaga rasul keltirgan narsaga iymon keltirish aslini o'z ichiga olganligi uchun lahuma sha'nun azim laysa li g'ayrihima. Boshqalar uchun bo'lmagan katta sha'n bor bularda. Ya'ni Baqara surasini oxirgi 2 oyatida juda katta o'rni bor boshqa oyatlardan ko'ra. Nima uchun desa, bu mana shu aslni o'z ichiga olgan. Sahihayinda keladi Ibn Mas'ud, Abi Mas'ud Uqbat ibn Amrni hadisidan Nabiy sallallohu alayhi vasallamni rivoyat qilib aytadilar: "Man qara'a al-ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatahu." Kimki bir kechasida Baqara surasini oxiridan 2 oyatni o'qisa, kifoya qiladi deganlar. Baqara surasini oxiridan 2 oyatni o'qisa kifoya qiladi. Sahih Muslimda keladi Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan aytdilarki, bir paytda Jibril alayhissalom Rasulullohni oldilarida o'tirgan paytlarida tepasidan bir naqizni eshitdi. Naqiz degani bir nimani, ovozni, daranglagan bir ovozni eshitdi. Boshini ko'tardilar, aytdilarki, bu osmondan bir eshik ochildi, bugun ochildi. Bu hech ochilmagan, faqat bugun ochildi osmondan eshik. Undan bir farishta tushdi va aytdiki, bir farishta tushib keldi, aytdiki, "Bada malakun nazala ilal ard." Bu farishta yerga tushdi, hech ham tushmagan, faqat bugun tushdi bu farishta. U farishta salom berdi va aytdiki, "Abshir bi nurayni utitahuma." Sizga berilgan ikkita nur bilan xursand bo'ling. Bu Jibrildan boshqa bir farishta Rasulullohga bashorat olib kelib aytishligi mana farishtani. "Lam yu'tahuma nabiyyun qoblak." Sizdan oldin birorta bir payg'ambarga berilmagan bittasi Fotihatul Kitob va Baqara surasini xavotimi oxiridagi ikkita oyat bo'ladi, ya'ni biror ulardan biror bir harfni o'qimaysan, illa senga beriladi o'sha degan. Qaray, Fotiha bilan o'sha Baqaraning oxirini fazlini qanchalik ekanligi. Sahih hadis va Sahih Muslimda kelgan hadis. Qala Abu Talib ibn al-Makki arkanul iymoni sab'a. O'sha aytadilarki, iymonning arkonlari 7 ta degan. 7 ta. Ya'ni mana shu 5 ta iymon billah va malaikatihi va kutubihi va rusulihi va yawmil akhir. Keyin 6-si val iymon bil qadar. 6-si, 7-si val iymonu bil jannati van nar. Lekin jannat va narda al iymonu bil yawmil akhirga kirgizsa, oxirat kuni deganda oxirat kuni tafsiloti bilan bular ichida bor jannat va dozaq, ular ichida bor sirot ko'prigi, havuz, masalan mizon, tatoyirus suhuf, odamlar arosatda jamlanib turishligi, maydondan nima maydon, qiyomat maydonida va hokazo hamma tafsilotlari. Butun tafsilotlari hammasiga iymon keltirish, o'sha iymon oxiratga iymon keltirish deyiladi. Bu o'limdan boshlanadi. Buning ichiga qabr ham kiradi, qabrdagi savol-javoblar kiradi. Qabr naimi yoki azobi, bular hammasi oxiratga bo'lgan iymonni tafsiloti. Va hatto haq, bu haq faqatgina kimdir uni ko'paytiradi, kimdir kamaytiradi, ma'no bitta. Ma'no bitta. Hozir masalan iymonni nimasi arkoni 7 ta desa ham
nimalar desa shuni aytib bersa, kimdir 5 ta desa ham aytib bersa, kimdir 6 ta desa aytib bersa ham bar bitta ma'no hammasi. Muhimi shularga iymon keltirsa bo'ldi. Bunga dalillar sobit, muhkam, qat'iy dalillar. Tavhid va risolat daliliga bo'lgan ishora o'tdi, ya'ni tavhidga bo'lgan dalil, risolatga bo'lgan dalillar o'tdi. Keyingi nimamiz mavzuimiz maloyikalar haqida. Maloyikalarning turlari va ularni yuklatilgan amallarini nima navlari, navlanishi. Ammo maloyikalarga kelsak, ular osmonlar va yerda muvakkal bo'lgan, ya'ni berkitib qo'yilgan kishilar ular. Fa kullu harakatin fil alam, olamdagi har bir harakat u maloyikalar sababidan paydo bo'lyapti. Maloyikalar orqali emas, yomg'ir yog'ishi ham, shamol esishi ham, hatto bolani paydo bo'lishi, mana bachadonda paydo bo'lishi, o'simliklar o'sishi, hamma narsada farishtalar qiladi. Alloh taolo o'zi qilishga qodir edi farishtasiz ham. Lekin Alloh subhanahu va taoloning xohishi, irodasi shu bo'ldiki, bu narsalarni o'zini jundlari, askarlari bilan qilish. Valillahi junudus samawati val ard. Bu farishtalar hamma shu nimalarni, ishlarni boshqaradi. Xuddi Alloh taolo aytgandek, fal mudabbirati amro degan. Ya'ni bu farishtalar ishni tadbir qiluvchi, boshqaruvchi farishtalarga qasam. Fal muqassimati amro. Bular ham farishtalar, ishlarni taqsimlovchi. Rizqlarni yetkazib beruvchi, masalan, odamlarni saqlab yuruvchi, amallarni yozuvchi, lahu muaqibatu min bayni yadayhi va min xalfihi. Odamni oldi orqasidan yuradigan farishtalar juda ko'p. Bularni farishtalarni sonini Alloh biladi. Butun yerni ushlab turadi. Innalloha yumsiku as-samawati val ard. Alloh yer va osmonlarni ushlaydi. Ana shularni farishtalar bilan Alloh taolo bajaradi. Bu degani farishtalarga muhtoj degani emas bu, subhanahu va taolo. Alloh shuni xohladi degani. Alloh bachadonda paydo bo'layotgan bolani farishtani yaratishini aytgan. Mana Ibn Mas'ud hadisda mashhur, hamma yodlagan hadis. Yujma khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfatan 40 yawman thumma yakunu alaqatan mithl zalik thumma yakunu mudghatan thumma yursalu ilayhi malak fa yu'maru bi arba'i kalimatin. Yoki bo'lmasa boshqa hadisda ey Robbim shakli qanday bo'lsin, ey Robbim buni qisqa qanday bo'lsin deb turib farishta aytib turadi Allohga, Alloh aytaveradi, farishta uni yarativeradi degan. Ya'ni mana bu hadislarda ham kelgan. Demak, onani qonidagi bolani ham farishta bilan bo'lyapti. Alloh taolaning buyrug'i bilan albatta. Va humul malaikatu inda ahlil iymon. Ahli iymon va atba'ur rusulda bular maloyikalar, mudabbirot, muqassimat, bular farishtalar. Ammo payg'ambarlarni yolg'onchi degan munkirlar, soniyada inkor qilganlar aytadiki, hiya nujum deydi. O'zingku payg'ambarni yolg'onchi degan bo'lsang, buni nujum deyishdi nima ahamiyati bor? O'zi zotan ishonmaysan-ku sen. Bu Qur'on bo'layotgan bo'lsa o'zi, bu Qur'onga iymon keltirgan odam, payg'ambar olib keldi buni, payg'ambarni gapi nima degan bo'lsa, shu degan odam buni gapirish kerak buni. Bo'lmasa Qur'onda gapirgan odam qiziq, o'zi zotan Qur'onda o'zi asli ishga ishonmaydi-ku asliga ular. Faqat dalal kitob va sunnatu ala asnafil malaika. Kitob va sunna malaikalarni sinflariga, turlariga dalolat qilgan. Va annaha muakkalatun bi asnafil makhluqat, va bu farishtalar makhluqotlarda sinflariga topshirilgan farishta, har xil turlariga. Va Alloh subhanahu va taolo tog'larga malaikalarni berkitib qo'ygan, bulutlarga, yomg'irga malaikalar berkitgan va bachadonga malaikalar berkitgan. Tudabbiru amran nutfa, nutfani ishini boshqaradi, bajaradigan, hattoki uni xalqi to tamomiy buguncha. Ey Robbim nutfa bo'ldi, ey Robbim alaqa bo'ldi, ey Robbim mudg'a bo'ldi deb shakli qanaqa bo'lsin deb farishta so'rab, Alloh taolo buyurib shunaqa bo'ladi. Summa wakkala bil abdi malaikatan li hifzi ma ya'maluhu wa ihsa'ihi wa kitabatihi. Kim bir bandaga bir farishtalarni berkitib qo'ydiki, uni amal qilgan narsasini yozib borish uchun, hisoblash uchun, kitobati uchun. Hifz degani saqlash, ya'ni uni hech qanday qilgan amali, gapirgan gapini zoyi qilmasdan hammasini ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Va vakkala bil mauti malaika, o'limga malaikalarni muvakkal qildi. Masalan, o'lim farishtasi malakul maut va uni avonlari, ular kofirlarni jonini olayotganlar alohida, mu'minlarni jonini olayotganlar alohida, ularni sonini Alloh biladi. Osmonda biror bir qarish, bir to'r barmoq siqqilik joy yo'qki, illo er farishta bilan band. Shundan bilingda bu osmonning kattaligini qarangda, endiki u farishtalarning ko'pligini tasavvur qila olmaysiz. Va vakkala bil mauti malaika, va vakkala bis suali fil qabri malaika, qabrda so'rash uchun malaikalar berkitgan va falaklarga malaikalarni berkitganki, ular falaklarni harakatlantiradi.
vavakkala bishams, quyoshga, oyga maloikalarni berkitgan va do'zaxga maloikalar bor, uni yoqishga va uni ahlini azoblash va imoratiha uni obod qilishga bir maloikalarni nima qilgan, vavakkala jannatga nima qilgan, jannatni obod qilish. Imoratiha degani do'zaxni obod qilish qanaqa bo'ladi? O'sha olovlarni yoqib ishini bajarib turish deganida. Do'zaxni obodonchiligi nima bilan bo'ladi? Olovni gurillab yonishi bilan bo'ladi-da. Unda farishtalar o'sha do'zax ichida azoblab yuradi, Alloh asrasin. Vavakkala bil jannati va imoratiha, jannatga farishtalarni berkitdi va uni obod qilishga va uni ekinlarni ekish. G'irosiha, ya'ni jannatda yana ekilmagan yerlar bor. Bitta kalima tasbih aytsangiz, jannatda siz uchun xurmo ekiladi degan hadisda. Kim ekadi uni? Farishtalar ekadi uni. Va amali alaiha alatiha malaika, ya'ni uni alatlarini, asboblarini amali. Jannatdagi o'sha butun ishlarni bajarish hammasiniga maloikalarni berkitib qo'ygan. Uni sonini, uni miqdorini Alloh biladi uni. Bitta odam uchun nechta farishta? Bitta odam uchun, shu bittagina bir odam uchun yaratilishidan boshlab uni rizqini kelishi yo, uni yashashi yo, uni o'lishi yo, nechta farishtani qo'lidan o'tadi odam? Nechta farishtani qo'lidan o'tadi? Qancha-qancha odamlar, hattoki insonni o'limiga qancha farishtalar janozalariga qatnashadi kelibdi. Bu masalan Barbahoriyni nimasi janozasida o'zi asli o'sha zolimlardan qochuvda, quvg'unda o'lgan kishi singlisini uyida o'lganda uyni ichidan qabr kovlab, kuyovi singlisi eshikka qarab turgan, o'sha yerda kafanlab qabr kovlab bo'lgandan keyin janozani o'qishim qarasa, hovli to'la yashil kiyimli odamlar bo'lgan. O'sha singlisi ham ko'rgan, o'zi ham ko'rgan uni. Ya'ni bu odamlar nimasiga bo'lgan? Mana Badrda tushgan farishtalar juda ko'p. Subhanahu va taolo desa, Alloh subhanahu va taoloning farishtalariga bo'lgan iymondan bizga nima bo'ladiki, birinchidan farishtalarni yaxshi ko'rib qolasiz. Farishtaga iymon keltirib, farishtan nimasini bilsa, odam yaxshi ko'radi farishtalarni. Ular kiroman katibin deganda, ya'maluna nima ya'lamuna ma taf'alun la ya'suna Alloh ma amarahum va yaf'aluna ma yu'marun. Allohni buyrug'idan chiqmaydigan ular xalqlar. Maloikalar a'zamu junudillah, Allohning eng katta askarlari. Ya'ni shunchalik katta, yer kurrasi masalan bir qanoti bilan bir ursa, yer kurrasi koptok bo'lib uchib ketadi, uchmay ketmaydi masalan, tilka pora bo'lib ketadi. Shunchalik katta farishtalar bor. Va minhum al-mursalati urfa, ketma-ket qo'yvariladigan, urfa degan xuddi otni nimasi yolida ketma-ket keladigan farishta. Ba'zilar shamol degan buni. Va nashirati nashro, buni ham shamol degan, ba'zilar farishtalar degan, narsalarni qo'zg'aydigan. Val fariqati farqo, narsalarni ajratadigan farishtalar, ba'zilar buni ham shamol degan. Val mulqiyati zikro, bu muttafaq, bu nima? Farishtalar bular. Zikr olib tushadigan. Zikr olib tushadigan farishtalar. Va minhum an-naziati gharqa, ba'zi farishtalar bor jonlarni sug'urib oladigan. Va nashitati nashto, xursandchilik beradigan farishtalar. Va sabihati sabha, suzib yuradigan farishtalar. Fa sabiqati sabqa, Alloh taoloning buyrug'iga shoshiladigan farishtalar. Va minhum as-soffati soffa, saf bo'lib turadigan. Fa zajirati zajro, zajr qilib odamlarni qaytarib turadigan. Fa taliyati zikro, zikr tilovat qiladigan. Bular hammasi farishtalar deyilgan. Jami ta'nisni ma'nosi bularni hammasida nima uchun toy ta'nis bilan jam qilindi? Bularni hammasida ta'nisni jamini ma'nosi al-firoqu va tawoifu val jamoat degani. Ya'ni firqalar, toifa, jamoatlar, farishtalar jamoasi degani. Buni mufrati firqatun, toifatun, jamoatun degani. Ya'ni val mursalat degani o'sha farishtalarni jamoasi, val mudabbiroti amro desa ishni nima qiluvchi, boshqaruvchi jamoat. Va shulardan rahmat farishtalari bor, azob farishtalari va malaikatun qad vukilu bi hamlil ars, arsni ko'tarishga muvakkal qilingan. Va yahmilu arsha robbika fawqahum yawmaydin thamaniya. O'sha arshni Alloh taolo farishtalar bilan ko'tarib qo'ygan bo'lsa, u arshni malaikalarning oyog'i edi bular. Masalan-da, Allohu a'lam, bu narsaga bizning aqlimiz yetmaydi. Shunchalik bu katta narsaki, Alloh subhanahu va taolo o'sha arshni ko'tarishga ham shuni muvakkal qilib qo'ydi. Xo'p. Va malaikatun qad vukilu bi imarati samawat bis salati va tasbihi va taqdis. Bir farishtalar bor, ular osmonlarni obod qilishga berkitilgan, namoz bilan, tasbih bilan va ulug'lash bilan.
va bundan boshqa maloikalarda sinf turlariki allati la yuhsiha illallohu taala, uni hisob kitobini Alloh biladi. Malak lafzi bildiradiki yushir bi annahu rasulun munaffizun li amri mursilihi, o'zini mursilini ya'ni yuboruvchisini amrini ijro qiluvchi bajaruvchi rasul ekanligini bildiradi malak lafzini o'zi. Falaysa lahum min al-amri shay'un, ularga ishdan hech narsa yo'q, ya'ni o'zlariga topshirilgan emas, biror narsani o'zicha qilmaydi farishtalar. Ya'ni la ya'sunalloha ma amarahum va yaf'aluna ma yu'marun, ular nima Alloh buyurgan bo'lsa shuni qiladi, kimni jonini oladigan bo'lsa shuni qiladi. Ular adashmaydi, ular Alloh taolo uni qil desa bunisini bajarib kelmaydi odamlarga o'xshab, chunki ularda nafs yo'q, shahvat yo'q ularda, ular Alloh taolo nima degan bo'lsa shuni bajaradi. Balil amru kulluhu lillahil vahidil qahhar, ishni hammasi yolg'iz qahhor bo'lgan Allohga topshirilgan, Alloh taoloning o'zini qo'lida. Vahidil qahhar, qahhar degani ya'ni g'olib, uni ishi g'olib bo'lgan zot, buyrug'i o'tadigan gapi gap. Va hum yunaffizuna amrah, ular bo'lsa Allohning buyrug'ini bajaradi. La yasbiqunahu bil qawl, ular biror bir so'zda Alloh taolodan o'tib ketmaydi, ya'ni Alloh buyurmasdan turib o'zlaricha bir narsa gapirib qo'ymaydi. Va hum bi amrihi ya'malun, ular Allohning amrini bajarishadi. Ya'lamu ma bayna aydihim va ma xalfahum, ularni oldi yu orqasidagi narsani hammasini Alloh bilib turadi, ya'ni farishtalarni butun boshqaruvi Allohning qo'lida. Va la yashfa'una illa liman irtado, Alloh rozi bo'lgan odamgagina ular shafoatchi bo'lishadi. Va hum min xashyatihi mushfiqun, ular Allohdan qo'rqqanligidan ular titrab turishadi, ya'ni Alloh taoloni xashyatidan qo'rqib turishadi, Allohdan qo'rqib larzaga kelib turadi deganda qalblar. Yaxofuna robbahum min fawqihim, ular yuqorilaridan robbilaridan qo'rqishadi. Va yafaluna ma yu'marun, nima buyurilgan bo'lsa shuni qilishadi. Fahum ibadun lahu mukramun, ular Alloh taoloni mukram ya'ni hurmatli bandalari, ulardan saf tortib turuvchilar bor, ulardan tasbih aytuvchilar bor, ulardan laysa minhum, faqat yo'q illa birorta yo'qki illa lahu maqomun ma'lum, ma'lum bir maqom bor, ya'ni qilishga ish yo'q, bekordan bekorga yaratilgan farishtalar emas, hammasini vazifasi, hammasini ma'lum bir maqomi bor, undan o'tib ketmaydi. Va huwa ala amalin qad umira bih, u buyurilgan ishda turadi farishta, undan hech ham bir nima kamchilikka yo'l qo'ymaydi. La yuqassiru anhu, undan biror bir kamchilikka yo'l qo'ymaydi va undan o'tib ham ketmaydi. Va ularni Alloh huzuridagi eng yuqorilari farishtalarni, kattalari la yastakbiruna an ibadatihi va la yastahsirun, ular Allohning ibodatidan o'zlarini katta olmaydilar ham, va la yastahsirun, va charchamaydilar ham. Ya'ni yastahsir degani charchamaydi, to'xtamaydi, hech susaymaydi degan ma'nodada. Yusabbihuna layla va nahara la yafturun, kechayu kunduz tasbih aytadi, ular susaymaydi. Ya'ni ularda uyqu yo'q, farishtalarda uyqu yo'q, odamzodda uyqu bor, yeyish bor, ichish bor, nikohlanish bor, farishtalarda hech unaqa narsa yo'q, biror lahza ibodatdan ular bosh ko'tarmaydi. Va ularni eng kattalari, boshida turganlari 3 ta farishta: Jibril, Mikoil va Isrofil. Bular hayotga muakkal qilingan, uchalasini ham berkitilgan narsasi hayot. Masalan, Jibril alayhissalom vahiyga berkitilganki, bu vahiy bilan qalblar va ruhlarning hayoti bor, qalblar va ruhning hayoti bor. Va Mikoil bo'lsa yomg'irga berkitilganki, bu bilan yer va o'simliklar va hayvonning hayoti bor. Mikoil yomg'ir yog'dirish, o'simliklarni o'stirishga muvakkal bo'lgan, bular ham hayotni nimasi. Xo'p, Isrofil alayhissalom surni puflashga, surga puflashga muvakkal qilinganki, bu bilan o'lganlardan keyin xalqni hayoti shu bilan. Summa nufiha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, ular o'sha qaragan holatda turadilar degan. Fahum rusulullohi fi xalqihi va amri, ular Allohning xalqida va Allohning buyrug'ida ishlarida Allohning elchilari ular, va Alloh bilan bandalar o'rtasidagi Allohning elchilari, sufarolari, safir ya'ni yetkazuvchi elchilar. Ular amrni Allohning huzuridan olamni butun taraflariga tushirishadi, buyruqlarni. Amr degani buyurilgan vazifani, nima vazifa bilan jo'natsa o'sha bilan tushadi, va amr bilan Allohga ko'tariladi ular, ya'ni Allohning buyrug'i bilan tushadi, Allohning buyrug'i bilan tepaga ko'tariladi. Qad attati samawati bihim, mana hadisda keladiki osmonlar ular bilan g'irchillab vordi, ya'ni farishta bilan osmon to'laligidan
g'irchilladi va osmonga g'irchillash haqli bo'ldi, ya'ni g'irchillamay iloji ham yo'q deganida bu. Haqli bo'ldi. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a, osmonda 4 ta barmoq qo'yiladigan o'rin yo'qki, illo unda bir farishta yo qiyomda turibdi, yo rukuda turibdi, yoki Allohga sajda qilib turibdi. Baytul Ma'murga ulardan har kuni 70 mingta farishta kiradi. Unga keyin oxirgacha qaytib kelmaydi ular. Navbat kelmaydi keyin. Har kuni 70 mingta Baytul Ma'mur, Baytul Ma'mur osmondagi farishtalarni tavof qiladigan Ka'basi. Bu dunyoda hozir bizga odamlarga Ka'ba bo'lsa, farishtalarga Baytul Ma'mur. O'shanga har kuni 70 mingta farishta kiradi, shu bilan qaytib kelmaydi. Endi biling ularning soni qanchaligini. Farishtalarning zikri va ular turlari, martabalari haqida juda ko'p oyatlar kelgan. Endiki nimada shu oyatlarning zikri. Qur'on farishtalarning zikri bilan to'la, ularning turlari va martabalari bilan to'la. Gohida Qur'on Alloh taolo bilan birga keltiradi. Fatoratan yaqrinullohu ta'ala ismahu bismihim. Alloh taolo o'zini ismini farishtalar ismi bilan yonma-yon keltiradi. O'zini salovatini ularning salovati bilan yonma-yon keltiradi. Va ularni o'ziga izofa qiladi tashrif o'rinlarda Allohning malaikalari deb. Va ya'ni malaikatuhu deb turib, zamir shan zamir nimaga Allohga tashrif o'rnida. Va taratan yazkuru haqqahum bil arsh haffahum. Ularni gohida arshni o'rab turganligini zikr qiladi. Ya'ni oyatlarda kelgan narsalar bular hammasi va arshni ko'tarib turganligini va yahmilu arsha robbika fawqahum yawma idin thamaniya va ularni gunohlardan bari pok ekanligini aytadi ba'zan. Gohida ularni ikrom va karom bilan sifatlaydi va o'ziga yaqinlashtirish bilan ulug' bilan sifatlaydi ba'zan. Oliy farishta yuqorida deb, malaul a'la deb. Va tahorat poklik bilan, quvvat bilan, ixlos bilan sifatlaydi. Bular hammasi farishtani hech bir joyda yomonlik bilan sifatlangan joyi yo'qda. Faqat Alloh taolo qarang shuncha bir tashrif o'rinlarda keltirgan. Alloh taolo aytadiki kullun amana billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi. Har biri iymon keltirdi Allohga, malaikalarga, kitoblarga, rusullariga. Hozir bu yerda malaikalarni Allohga nima qilyapti? Yonma-yon keltiryapti lafziga. Alloh lafzalariga keyin malaikatihi deb turib domir Allohga izofa qilyapti. Allohning malaikalari ular. Allohning malaikasi degani bu katta tashrif bu. Allohning malaikalari o'zi shunday o'zi yurgan malaikalar emas u. Allohning malaikasi hammasi shu Allohniki. Shahidallohu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu va ulul ilm. Mana bu yerda illa huwa daki huwa domirga malaikatni birga keltiryapti. Ya'ni bu endi eng katta shahodat o'rnida. La ilaha illalloh deb shahodat berish o'rnida birinchi shohidlikni Alloh bergan bo'lsa, keyin farishtalarda aytayapti. Huwa allazi yusolli alaykum va malaikatuhu. Mana bu yerda yusolli alaykumda sizlarga salovat aytadi deb Allohning salovatini nima bilan? Malaikalar salovati bilan birga keltiryapti. Va malaikatuhu li yukhrijakum min az-zulumat ila an-nur. Allazina yahmiluna al-arsha va man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim va yu'minuna bihi va yastaghfiruna lillazina amanu. Mana bu arshni ko'tarib turadigan farishtalar haqida aytayapti. Arshda atrofidagi farishtalar ular Robbilarini hamdi bilan tasbih etadi, Allohga iymon keltiradi va iymon keltirgan kishilarga tasbih etadi, istig'for etadi. Qariy farishtalar borki istig'for etadi. Qancha ilm majlislariga kelayotgan farishtalar bor. Hozir masalan biz ko'rmaymiz, lekin qancha farishta shu ilm halqasida, ilm majlisida o'tirgan. Agar uni ko'rsak nima bo'lardi biz hozir? Maloyikalarda bunchalik masalan ilm halqasida o'tirganini ko'rgan odam darsdan chiqib ketmaydi. Aniga borib yon boshlab yotib kelmaydi masalan. Shunchalik farishtalar bu yerda turgandan keyin men nima qilyapman degan nima foyda bo'ladi. Mana iymonning foydasi farishtalarga bo'lgan iymonning juda katta foydasi bor. Innal ladina inda robbika la yastakbirun bal ibadu mukramun. Mukram bandalar bilan. Innal ladina inda robbika la yastakbirun an ibadatihi va yusabbihunahu va lahu yasjudun. Robbini huzuridagi farishtalar ular Allohning ibodatidan o'zlarini katta olishmaydi, unga tasbih aytishadi va unga sajda qilishadi. Fa inistakbaru fallazina inda robbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahari wa hum la yas'amun. Agarda ular odamlar o'zlarini katta olayotgan bo'lsa, bilib qo'ysinki deganda aytayapti-da, Allohning Robbining huzuridagi farishtalar ular Allohga kecha-yu kunduz tasbih etadi. Ya'ni odamlarni o'zini katta olishi
nima zarari bor Allohga? Kerak emas Alloh taologa ular, ibodati ham boshqasi ham. Ibodat desangiz Allohni huzurida qancha farishtalar qilyapti, la yas va hum la yasamun, ular charchamaydi, zerikmaydi, faqat tunu kun Alloh taologa tasbih etadi. Kiroman katibin degan, kiromin barara degan, yashhaduhul muqarrabun, ya'ni farishtalar unga, muqarrab kishilar unga guvoh bo'ladi. La yasma'una ila al-mala'il a'la, ular jinlar mala'ul a'laga quloq solish olmaydi deb kelgan. Mala'ul a'la ya'ni farishtalar, ularni ulug' bilan sifatlayapti Alloh taolo. Va kadalika al-ahadithun nabaviyya, nabaviy hadislar ularni zikri bilan to'la. Shuning uchun ham malaikalarga bo'lgan iymon, bu iymon arkonlari bo'lmuş 5 nima usullarning bittasi bo'ldi. Malaikalarga bo'lgan iymonni juda ham bizning hayotimizda ahamiyati juda katta. Agar farishtalar ki shunchalik bo'lgandan keyin deydi, odamga hattoki quvvat beradi. Masalan, urushga Alloh taolo farishtalarni tushiraman dedi-ku. Bala in tasbiru va tattaqu va ya'tukum min fawrihim hada yumdidukum robbukum bi 5000 min al-malaikati musawwimin. Ya'ni 5000 ta farishta musawwim degan urushga tayyorlangan, hozirlangan 5000 ta farishta bilan Alloh quvvatlaydi. Ya'ni bu qiyomat kunigacha. Faqat sahobalarga emas bu. Endi bitta farishta kelsa o'zi nima bo'ladi o'zi? 5000 ta farishta bu, agar bu iymon va taqvoda va sabrda bo'lsak, Alloh taolo shunchalik quvvat beradi. Mana bu insonga o'z-o'zidan jasorat beradi. Birinchidan farishtani inson yaxshi ko'rib qoladi. Keyin insonda hayo paydo bo'ladi. Farishta yozyapti degan narsa bo'ladi. Oddiy bir kamera yozib turibdi hammamiz desak, qancha rioya qiladi odamlar. Endi farishta yozyapti degan odam og'zidan chiqayotgan gapga e'tibor beradi. Xoli qolgan paytda hech qachon xoli qoldim deb o'ylamaydi. Farishtalar u bilan birga bo'ladi. Uxlaganda ham farishta u bilan, turganda farishta u bilan. Doim inson farishta bilan yuradi. Mana shu narsaga iymon keltirsa, odam juda katta bir hayotida o'zgarishlar bo'ladi. Allohu a'lam. Va sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi robbil alamin.